Mirtemur Umarbekovich Tursunov 1910-yil 30-mayda Qozog'istonning Chimkent viloyati, hozirgi Turkiston tumanining Iqon qishlog'ida tug'ilgan. Shoir Mirtemur taxallusi ostida ijod qilgan. Eski tartibdagi maktabda o'qigan. 1921-yil 1923-yillar Toshkentdagi Almai nomidagi maktab gimnaziyada tahsil olgan. 1932-yil Samarqanddagi Pedagogika akademiyasining ijtimoiy adabiyot fakultetini tamomlagan. O'zbekiston Markaziy ijroiya qo'mitasi raisi Yo'ldosh Oxunboboyevning kotibi bo'lib ishlagan. 30-yillar noma'lum sabablarga ko'ra qatag'on qilingan. Moskvaning Volga kanalida qurilishlarda ishlagan. Tez orada ozod qilingan. Nashriyotlarda, teatrda, gazetada muharrir bo'lib ishlagan. U turli o'quv muassasalarida dars bergan. O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi maslahatchisi bo'lgan. Shoirning birinchi she'ri Tamburim ovozi 1926-yili 16 yoshida e'lon qilinadi. 1928-yili uning Shu'lalar qo'ynida nomli ilk she'riy to'plami nashr etiladi. Keyin Zafar, Qaynoshlar, Tong to'plamlari dunyo yuzini ko'radi. 30-yillarda u juda ko'p vaqtini tarjimalarga bag'ishlaydi. Pushkin, Lermontov, Nekrasov, Shevchenko she'rlarini va dostonlarini o'zbekchaga o'giradi. Umuman tarjima sohasida Mirtemur nihoyatda barakali ijod qilgan. Antik dunyo shoiri Homer, shuningdek Shota Rustaveli, Heinrix Heine, Tagor, Maxtumquli, Berdaq, Nozim Hikmat she'riy asarlari. Manas qirg'iz xalq eposi, Qirg'iz qoraqalpoq xalq dostoni Mirtemur zahmatlari tufayli o'zbek o'quvchilariga yetib kelgan. Shoir umri davomida o'nlab she'rlar va dostonlar to'plamlarini chop ettirdi. Bong, Poytaxt, O'ch, Surat, Qoraqalpoq daftari, Tingla hayot, Izlaganim, Tog'day tayanchim, Yodgorlik kabilar ularning ichida eng mashhurlaridir. Bu to'plamlarning mundarijasiga qarasangiz, inson hayotining barcha pallalaridagi kechmishlar, tuyg'ular, taassurot va xotiralar jamljam bo'lganini ko'rasiz. Chunki Mirtemur xoh yirik doston yozsin, xoh sahna asarlari yoki katta-katta asarlarni tarjima qilsin, bundan qat'iy nazar biron kun ham she'r yozishni tark etmagan. Ko'nglidan kechgan barcha tuyg'ulari she'rga ko'chgan. Shoir umrining oxirida Yodgorlik deb nomlangan she'riy to'plam tayyorladi va unga so'nggi yillardagi eng sara she'rlarni jamladi. O'zidan keyingi avlodlariga ma'naviy tuhfa qilib qoldirdi. Mirtemur 1978-yili 24-yanvarda 68 yoshida vafot etdi. Shoirning avlodlarga qoldirgan ijodiy merosi ardoqlanib, 4 jildlik asarlari nashr etildi. Mustaqillik yillari Mirtemurning xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishidagi ulkan xizmatlari taqdirlanib, buyuk xizmatlari uchun ordeni berildi.